qilib bir umr yuramanmi? Iltimos, menga yordam qilinglar. Farzandim qiyin. Qachondan beri 3 oydan beri farzandim, ikki farzandimga qarab, uchinchisi qanaqa ekan degan o'y bilan yuraman. Nima deb tushuntirmadim? Yo'q, o'sha hozir ham o'tirib uzaydi, 3-chi bola mana taqimlar, o'sha qani deyapti. Mana to'pa mana chiqib gaplashim mumkin aka. Ikki ayniqsa ko'p homiladorliklarda mana shunaqa bir-birini ustiga chiqqan holatlarida adashishi mumkin deb o'zlari tan olib, uzrlarini so'rab ketdilar o'sha prokuraturada billa o'tirganmiz Zarifa opa. Lekin insof bilan birovni farzandini unday qilib olishdan oldin undan rozichilik so'rab olgan yaxshi emasmi? Dodasi TV adolat uchun kurashamiz. Biz ko'rganimizni gapiramiz. Aziz do'stlar, video roligimiz keng tarqalishi uchun like tugmasini bosishni hamda kommentariyaga o'z izohingizni qoldirishni unutmang. Ayol 3 nafar farzandni dunyoga keltirdi. Lekin ularning ikkitasi hozir u bilan birga. 3-chi farzand sirli ravishda tug'ruqxonada yo'qolganligi aytilmoqda. Lekin 3 nafar farzandni ular ikkita edi degan tibbiyot xodimlariga quyidagicha savollarimiz bor. Unda bu uzi qog'ozlari ularning tranyashkaligini aytayotganliklarini qanday izohlash mumkin? Bu haqda biz jurnalistik surishtiruv olib bordik. Video davomida ushbu holatga aniqlik kiritishga harakat qilamiz. Rahmat. O'sha narkozda bilib turdim. Beldan pasiga berishdi narkozdi-yu. O'sha mana Fatimaxoningizni oldik dedi. Zuhraxonni oldik dedi. Endi Husan bo'yiga navbat deganda men uje holsizlarni uxlab qoldim. Hech narsani bilmay qoldim. Hech jahonda men ikkita egizayim dunyoga keltirdim. Uxlamaganman. Operatsiyani oxirigacha davom etgan, lekin shu farzandimda Husan bo'yiga navbat deganda uxlab qoldim. Ona o'zi aytganidek uxlab qolganligi uni qo'shtirnoq ichida uxlatilishiga sabab bo'lgan. Bu albatta onaning fikri. Lekin tug'ruq jarayonida ishtirok etgan akusher-ginekolog bunday fikrda emas. Navbatchiligim paytida bu qizimizni tulg'olar boshlanganligi sababli operatsiyaga olganmiz. Operatsiya jarayonida ikkita farzandni o'zim qabul qilganman. Sirozi biz operatsiya jarayonida farzandlarni neonatologga beramiz. Yonimizda 8 ta odam qatnashadi operatsiyada, bitta o'zim bo'lmayman. Yonimda sherigim vrach bilan operatsiya qilgan doktorim Abdukarim va Nozimaxon bo'lgan, men bo'lganman. Operatsiyada har bitta bolani ketma-ketlikda olib neonatologga beramiz. Neonatologlar qabul qiladi. 2 nafar farzand olganmiz. Men 3 homila 3 egiz homilaligini ham nima qilmaganman, sababi bizga perevod qilayotgan doktor patologiyada yotgan bo'lgan qizimiz patologiyada 2 martadan uzida 2 egiz homila deb bergan. Ko'chadan kelgan, lekin uzida 3 egiz homila bo'lganligi uchun qizimiz balki 3-tamikan degan nima maqsadda kutgan. Lekin bizdagi uzi o'zimizni prenatal markazda malakali uzimiz bor. 2 martadan 2 egiz homila berganligi sababli bizda o'zimizda patologiya doktori mana shu egiz homilani operatsiyaga olib o'tgan. Men operatsiya qilayotgan doktorim, operatsiyada haqiqatan ham 2 ta farzand tug'ilgan. Bu narsani hamma doktorlarimiz kimashda qatnashgan bo'lsa, isbotlar, tasdiqlab berishlari mumkin. Operatsiyamiz asoratsiz o'tgan. Operatsiyadan keyin qizimiz 4-mi, 5-mi kuni uyiga javob berilgan. Ну undan keyingi holatini men keyingi doktorga topshiramanda, men smenamni topshirib ketaman. Boshqa hech narsani sizlarga endi nima ham qila olmayman. Shunday bo'lgan vaziyat shunaqa. Katta rahmat. Sizning bu bayonotingizda ortida ikkita savollar ham paydo bo'ldi. Mayli. Buni jonli o'zlari mana nimani aytsalar. Mana sizning e'tirozingiz, savollaringiz nimadan iborat edi? Meni shu kelganimda uzilar orqasidan o'sha bilaman opa keldim-a? Xabaringiz o'zingiz yo'q edingiz. Uzi bilan kelgan ekansiz. Chunki menga Arifa Askarjonovna 2-chi kuni 3-taligi, uning yuraklari yaxshi urayotgani, ichaklari ochilgani hammasini ko'rsatib berdi. Men sizlarga ularni topshirdim. Lekin bizning uzimizda 2 ta egiz homilador deb aytganligini qizingiz aytgan-a sizga opa? Yo'q. Lekin endi billa yotgan nimalari tasdiqlaydi hozir. Billa yotganda u nima dubler qilar ekansizlar-u? O'shanda hamma o'sha maytda kim edi yana? Erkak kishi.
egiz homilada berganini istoriyalarimizda ham bordi opa. O'shunchun biz rosa shubhalanganmiz, nahotki Orif opam shu adashdimikin deb. Потому что Orif opa ham juda ham malakali doktor, lekin bizda Nozimaxon, Nozima Ravshanovnamiz ham u ham yaxshi malakali doktor. U 2 marotabadan ham egiz homila ko'ryapman, men 3-uncisini ko'rmayapman degan. No endi eng asosiysi operatsiya qilgan doktor mamma opa, o'sha yerda Nozima Tashpulatovna degan doktor bilan birga operatsiya qilganmiz. 2 nafar bolani olgan. Operatsiyadan chiqib xo'jayinlarini chaqirib reanimatsiyaga. Mana shunaqa ekan, 2 egiz homila ekan deb tushuntirib ham chiqqanman. Rahmat opa deb chiqib ketishgan. Bo'ldi, lekin uyog'idan har xil gaplar ko'payib ketibdi, biz bexabar ekanmiz. No, keyin prokuraturaga borganimizda eshitdik sizlarning e'tirozlaringizni. O'sha yerda Orif opam bordilar, biz bilan birgalikda borib, o'zingizni bergan tashxisi bu diagnoz emas, bu faqat adashmovchilik bo'lishi mumkin, artefakt bo'lishi mumkin deb aytdilar. Sababi o'zingizda adashmovchilik bo'lishi mumkin ekan. İki ayniqsa ko'p homiladorliklarda mana shunaqa bir-birini ustiga chiqqan holatlarida adashishi mumkin deb o'zlari tan olib, uzrlarini so'rab ketdilar o'sha yerda. Prokuraturada billa o'tirganmiz Orif opam bilan. Ana shunday holat opa. Men bilan gaplashganda faqat shu rosini aytalmagani uchun yuzidan ko'rinib turibdi. Faqat opa, xudoga soling. Har kim qilsa o'z jazosini olsin degan javob bilan meni yubatib jo'natdi. Nikigan, xo'p yozavonli bu qizlarim to'g'ri, lekin servaga bu yerga jo'natishdi. Nikigan, qarangki, o'sha kattaligi bu katta bo'lgan sari menga tushuntirdilaringiz, bir-birini tiqilib nima qilganchida, yana qaytadan o'sha boshlari ko'ringan bo'lishi mumkin dedilaringiz. Lekin yozavon bizga tasdiqlab beryapti-ku. Opa, men sizni o'zingiz istoriyalaringizni prokuraturada ko'rdim-da, juda ko'p o'ziga tushgan ekansizlar. Bir 15 tacha o'zingizlaringizni ko'rdik. Uni ichidan 7-tasidami yo 8-tasidami ikkigiz tranyashka degan joylarni ko'rdik. O'zingizlar har xil ekan. Bittasi adashsin, sinim ikkitasi adashsin, boring uchtasi. Yo nimaga unaqa bo'lyapti? O'zingizlarga. Men bu narsaga javob bera olmayman. Men operatsiya qilganimda haqiqatda olgan farzandni gapiraman xolos, opa. O'zingizda adashgan bo'lsa, endi ularda qanaqa bo'ladi? Men o'zingiz emasman. Lekin ginekologman, o'zim operatsiyamga javob bera olaman. Operatsiya jarayonim yaxshi o'tgan, qon ketib qolmagan qizimdan. Operatsiyadan keyingi davr yaxshi o'tgan, istimalagani yo'q. Xudoga shukr, 4 kunda javob berganmiz. Uyog'i, bolalari sog'lom. No 3ta bo'lganligini, bu o'zingizda adashmovchiligini uni o'zingiz mutaxassislardan so'rang, opa. Endi bu gapingizga spravka yozib beruvchi hamshira, biz siz aytgandek, balki o'zingiz adashgandir deb degan xulosaga bordim. Rostdan ham bordim senim. Lekin spravka yozib beruvchi nima hamshira? Ko'zi ham ko'rmas uni. U o'sha bo'yicha ishlaydi u. 3-chi farzandingiz nobud bo'ldimi? Voy, quluq bo'lsin, 3ta tug'ibsiz-a? Desa bu yo'q, men egzey tug'dim degan. Uji ongiga egzey uji o'tganda qizman. Egzey tug'dim desa, yo'q opa, men aytdim o'g'il nobud bo'pti. O'shanga ham yozaymikin, nima qilishimni bilmayapman. Chaqiraylik, shu yerda ishlaydi u qiz. O'zi bilan gaplashasizlar. Men undan bexabarman. To'g'rimi, o'zimga javob beraman xolos opa. Sizda bor, oxirida bor bo'lib chiqyapti-da bola. O'g'il, o'shanda ham o'g'il deyilgan, yana o'g'il bor-da oxirida. Oldiga kirib shuni orqasidan javob berayotganimizda o'sha statistam kirib, "Men unaqa gaplar gapirmaganman" degan narsasini eshitdim lekin. Albatta, endi boshqa ilojisi ham yo'q-da. O'zidan chaqirib so'raysizlar, albatta. Uni men bilmadim lekin. Lekin bizda shunday joyki, bu viloyatning nimasi muassasasi hech qachon bunaqa voqea bo'lmagan. Albatta, to'g'ri xonadagilarning fikrini bilishimiz oson bo'lgani yo'q. Avvalgilar bizni quchoq ochib kutishmadi. Turli bahonalar bilan bizni ichkariga kiritmay, Davlat xavfsizlik xizmati, Ichki ishlar boshqarmasi, prokuratura idoralariga qo'ng'iroq qilganini aytib, qo'rqitmoqchi ham bo'lishdi. 5-chi marotaba mana ushlab tutgan yana kelyapti. Davaytsa chiqib gaplashing bular bilan. Da, eshik darvozani tay, ne darvozani tay? Na intervyu olishadi. Mana mana siz hozir aytdingiz, ushlab tutgan yana 5-chi marta keldi. 5-chi marta tushuntiryapti. 5-chi marta shahar prokuratura, viloyat prokuratura, Ozodlik radiosiga chiqdi bular. Da. Oxiri Abdusmanga chiqishdi. Ular ham keldi. Tushuntirdik, onasi keldi bularni. Tushuntirdik, albatta. Anglashmovchilik bo'lgan. Mana u ruparadagi ultratovush mutaxassisini anaqa qilingan. U Buldrav tomonidan da
chora ko'rilgan. Noto'g'ri ma'lumot berganligi uchun 3 ta deb berganligi. Bitta mana Orif opa degan. Qanaqa chora ko'rilgan? Endi ular xayfsanmi shunaqa qilganda. Tushuntirganda aytgan bo'lishi mumkin. Bu ultratovush tashxis qo'ymaydi. Ultratovush ko'rinish beradi. To'g'ri aytayapti. Ayol o'ta semiz, shu ayolmi? Da, bilaman. Shu ayol semizdi. Semizligi uchun bu sektoralni datchik da, sektor ko'radi. Bunaqa bunday ko'radi, shu sektorda joylashgan narsani ko'radi. Osha sektoralligi uchun atka ham, betka ham qo'ysa homila ko'rinaveradi. O'shaning uchun menga 3 ta ko'ringan degan. Yaxshi. Shu men sizlar bunday tanishib olamagandim. Biz ham bu to'g'rimi? Chiroyli bitta xalqichada masal. Iloji boricha gaplashmasin. Yo'q, degan yo'q. Bu davlat muassasasi. Davlat muassasasi aynan ochiq bo'lishi kerak, opa. Pajalosta ochiq, no bu masalada. Nifton plani. To'rtta joyga murojaat qilgan. Ozodlikdan telefon qilishgan. Ular bilan men Abdusman kelib tushuntirgan, onasi kelgan, men tushundim opajon sizga hech qanday ma'no nimam yo'q deb ketdi onasi o'qituvchi ekan. Mana qual mana bular o'zlari shattalar o'qituvchi. Ha, mana nima bo'ldi? Yana nima qo'zg'alishdi? Sizlar yana nima qo'zg'aldilar? O'sha o'zingizlar meni hech ham tinch qo'ymayapti. Chunki o'zingizlar siz aytdingiz aytganimni. Sizni nima qiynayapti? Nima uchun bizga yopishib oldingiz dedingiz? Qaysi o'zingizlar sizni qiynayapti? Arifa Asqarjonovna 2 kun oldin bergan o'zingizlar. Undan oldin tiriz marg'ilon berganlar. Adashdim dedi. Adashib qoldim dedi. Bo'ladi shunaqa dedi. Yana tushunmadingiz. Tushunaman. Lekin yana nima problem? Nimaga hamma o'zingizlar mana shunday ko'rsatganda nimagadir meni bolam yo'q-da o'rtada. Yo'q sizni bolangiz. Zaten 3 ta bo'lmagan. Bizda video syomka bor operatsiya davrida. 2 ta bolani olgan. Bu qizga sizda 3 ta bo'lsa ekan, 2 ta bola tug'ildi deb aytgan ekan. Siz shuni bera olasiz. Bu kechasi bor hammas, hozir operatsiya qilgan doktor. Men bunaqa syomkalar bilan emas, men o'zim siz bilan xolis ma'noda. Yana bir shubhali jihati chaqaloqlar tug'ilgani haqidagi xabar shifoxona eshigida bo'zlab turgan buviga 3 soat o'tib ma'lum qilingan. Hech qanaqa yo'l yo'q, hech kim o'sha yerda turishga ruxsat berishmadi. Keyin men rostdan ham shuncha kutdik. Lekin 12 dan keyin bizga telefonda ingichka ovozda u kichkin yosh hamshira edi. Yoshligi ovozi yosh hamshirani ovozi edi. Faqat dadasi kirsin dedi. Nimaga? A mendan ham olaversin suyunchini. Biz ham ko'pgina berardik o'sha suyunchini. Lekin faqat dada kirsin deb meni kirgizishmadi. Ne dada kirgandan keyin uzoq vaqtda kuyib bo'lamiz chiqdi. Uzoq vaqtda. Lekin nima uchun? Nima uchun mendan ham men kuyov bolamdan ko'p berardim? Bu baxtni qizimni baxti men uchun undan ham katta baxt. Meni nevaralarim bular. Lekin faqat dada kirsin deb meni kirgizishmadi. Yo'lini qildim, harakat qildim. Yo'l yo'q. Ana shu panjara ortidan qorovullar ham siz kirmaysiz deb bizni uni o'tkazib yuborib meni darvozani qulflab qo'yishdi. Aytishmagan doktorlar ularni suyunchi bering, naqa suyunchi qilib aytib chiqishmagan. O'zim nimaga endi Husanboyda suyunchisi kattaroq bo'lganmi sizdan suyunchi ham so'rashmadi. Balki shunday katta bo'lgandirki, onamga aytmaydigan darajada bo'lganda ikkisi xotam indamaydimi ota-onaga? Bular eshik ortida turgan onangizga aytishmadi. Aytishmagan. Eshik ortida turgan onamlarga aytishmagan. Xo'sh, uchinchi bola qayerda? Ularni borligini tasdiqlagan ultratovush tekshiruvi mutaxassisi bunga nima deydi? Chunki siz bilasiz-da buni. Borligi bor-da. Alloh o'ldirishdan qiynalgan bola. Men yerda adashganimni ham tan oldim. Chunki buni qansa ko'p bo'ladi-da. Mana ko'ryapsiz odam. Men hozir endi Allohga shukr, odamlar ishonmasa birinchidan kelmaydi. Albatta. İşamasın ki hiç kim kemaydı ya. Kemaydı. Hiç kim kemaydı. Lekin bunaqa aşıkta suçilerimizden bor. Hiç kim ideal olmaydı. Hama da aşıkta boladı. Tırık can var ki. O işleyip de yaşayıp ki. Onda var mı aşıkta boladı. Bu sözsüz. Temboli medisinada. Temboli diagnostika. Absolutni pravilni test emas. Diagnostika. Absolutni pravilni test emas. Çünkü hamma uzun tegide spesiyalni yozilgan. Bu klinikski tashxis emas. Klinikski tashxisni davolovchi vrach qo'shimcha tekshiruvlardan keyin qo'yadi. E'tibor bering deb hamma o'zingizga yozadi. Что это не клинический диагноз. Основной диагноз это клинический диагноз. Hamma tekshiruvlardan keyin. O'shuncha yozadi hammasiga. Это не клинический диагноз. Opa, absolyutni to'g'ri test emas, absolyutni klinikski diagnoz emas-da. Tushunyapsiz? O'shuning uchun bo'lishi mumkin.
Adashish bo'lishi mumkin, bo'lishi mumkin. O'tkazmaydi deganmi? Ha, sizni so'ramoqchi bo'lgan. Prokuraturaga siz chaqirishdi. Shu ish bo'yicha necha marta bordingiz? Prokuraturaga bir marta bordim. 19 draftda razbor bo'ldi. Razbor tushuntirish xati bilan bu draftda bo'ldi. Mana shu razbor qilishdi. Shu случай bo'yicha. Mana shu случай bo'yicha. Sizni shunaqa chaqirib yuz taqishlari mumkin. Mashina tushunmovchilik shunaqalar bo'lsa, nima bo'lsa bu mumkin. Konechno. Mumkin. Shu biz borib, o'sha yerda nima hammasini aytib, tushuntirib beramiz. Har doim. Kichim sizga hech qanday bir nima demadim. Nima yo'q. Men bosim bo'lmadim sizga. Yo'q, bunaqa bosim bo'lsa, hech kim yo'q. Otangizlar grantga yormanglar. Bo'lmadi. O'qituvchi grantga ayol yo'q. İçki işlemciyiz ben, ne de buluyoruz? Burası'ndan üçte bunu koyuyor mu? Yok, iki tane. Yok, iki de koyuyor mu? Öyle mi? Ne mi dediğin de, operasyon kılıyan adamlar hiç kaçan üçüncü bölüm yaşamıyor. Buluşu mümkün nasıl varsa. Bu perinatalin center'da üçüncü yıl şehirde işlerim. Burada dokumenturalar, şöbetizme kılış. Ondan kısa uçuyum baydı bu maydı. Ben uzun işleyeyim ben şu çölde. Hazır günden işlemedi şu travma. Bizga bo'lgan tahdidlar yana davom etdi. Perinatal markazi bosh shifokori o'zi bilan formasiz huquq-tartibot organi xodimi bilan birga keldi. Endi bizda yolg'on bo'lgan. Yolg'on ketyapti. Ichamda opajon, ichamda. Bola ona bo'lib turib, men bolam 3 joyda qimirlagan men bilmayman. Onamni bag'rimda katta qildim. Oson, bas 9 oy ko'tarish. Endi eshiting. Men bolam qayerda? 3-chi bola. Bunisi bu dedi degan gaplarni men terapiya qilib olganman. Menga murojaat qabul qilinglar. Boshqacha bayona berasizmi? Yo'q, hech qanday gaplashmaydi. Oxirida o'tsam, yo'q deydi. Men chaqirdim deb qarsam. Yana nima dedi? Men yo'qsam bo'lmadi, opa chaqirib berasiz. Mana shu yerdan dedim da, shuni qasam bandan chaqirib berdim. Aytdim, "Boring." Yana 5-chi marta. Shuncha bor. 5-chi marta ma'lumot berayin dedim. Nima bo'lganini aytayin dedim. Shuncha bo'ladi.
Bosh shifokorning iltimosi bilan biz yana tug'ruqxonaga bordik. Surishtiruv tergov ishlari Farg'ona shahar prokuraturasida bo'lganligini, u yerda tug'ruqxonada qatnashgan barcha mutaxassislar jalb qilinganligi, biroq bolalar ikkita tug'ilganligini aytishsa-da, bizga buncha xavotir va hadiklarni sababini tushuna olmadik. Вы возьмите тележурналистлик турсидеги нималарини купи, хозир ўзларинг билан Эльвир заберите с них. Просто нама шахсларды шахсларин тасдиқлоч ҳужжатлар. Вы возьмите, пожалуйста, Эльвира. Lekin bu bizni cho'chitgani yo'q. Ularning bu xavotirini sababini bilishga qiziqdik. Farg'ona shahar prokuraturasining 2020-yil 9-iyuldagi 15280J sonli xizmat tekshiruvi o'tkazilishi haqidagi taqdimnomasiga ko'ra, perinatal markazda xizmat tekshiruvi o'tkaziladi. Xuddi shu xizmat tekshiruvida Farida G'oziyevada homilaning 26-chi haftasiga qadar 16 marotaba ultratovush tekshiruvidan o'tkazilgan. Barchasida ikkita egiz homila xulosasi berilgan. Homiladorlikni 26-chi haftasidan boshlab o'tkazilgan 4 ta ultratovush tekshiruvida esa uchigiz homila degan xulosalar berilgan. Men unga qanday qilib tushuntirmadim, Dilmurjon. Nima deb tushuntirmadim? Yo'q, o'sha hozir ham o'tiribiz, uzaydi, 3-chi bola mana taqimlar, o'sha qani deyapti menga. Ikkita qizaloq chiqqan. Endi uyda ham qizaloq shekilli. Uyda bilmayman, o'g'il yo'q shekilli. Qiz bitta o'g'illar bor. Ikkita qiz bitta o'g'il, da. Endi shunaqa bo'lgan, bilmayman, nimagadir shu bitta o'g'il bor edi degan maqsadda bular ko'p anaqa murojaat qilishdi. Lekin bunga aniqlik kiritish uchun biz xolis o'rganishimizni qildik. Jurnalistlar deyiladi. Topilib bag'rimga kelishim juda qo'rqayman. Qaysidir farzandimga o'xsharmikin deb orzu qilib bir umr yuraman. Iltimos, menga yordam qilinglar. Farzand og'ir, qiyin. Qachondan beri, 3 oydan beri farzandim, 2 farzandimga qarab, 3-chisi qanaqa ekan degan o'y bilan yuraman. Onalar mendan farzandimni tortib olgan onalar qandoq farzandingizni olib qo'ysa, qandoq kuyga tushishingizni tasavvur qilinglar. Oson bas farzandni birovga berib, hech kimga ravo ko'rmayman. Hammani farzand o'zining bag'rida yursin. Juda qiynalib ketdim. 3 oydan beri bormagan joyim qolmadi. Yuragim 3-chisini top deydi-da. Kechib o'ralmayapman. Yopishib o'ryapti ishimizni. 3-chisi qayerda ekan? 3-chisi kimlarning qo'lida ekan? Baxtli bo'lib yashagan bo'lsa, qaragan insonlarga rahmat aytaman. Lekin insof bilan birovni farzandini unday qilib olishdan oldin undan rozichilik so'rab olgan yaxshi emasmi? Biz hozir shunday duodamizki, 3-chi nevaram kimlarda qo'lida, qanday yuribdi, uni ham ko'rinishi shularga o'xshaydimi? Uni erkalashlarini xohlayman. Lekin bag'rimda yursa, shuni xohlayman. Xudo xolasa, ijodkorlarga ham va'da beraman. Albatta, topilgan kuni biz katta to'y qilamiz. Sizlarni taklif qilganimda albatta kelishlaringizni xohlardim. Biz ham shu Hasan bo'ylarining topilishiga tilakdoshmiz va rahmat. Shu fursatdan foydalanib murojaat qilib qolamiz bizni ko'rib turganlarga. O'zi qorin somay, homilador bo'lmay, farzand ko'tarib yurgan ayol balki diqqatingiz tortar. Har qanday ma'lumot, har qanday fakt, ehtimollar, har qanday bo'lishi mumkin bo'lgan holatlar bizni qiziqtiradi. Sizlarga iltimos qilib murojaat qilamiz. Agar shu oilani yana bir jigarbandini qayerdadir borligi va kimdir qo'lidaligini bilsanglar, albatta bizga xabar qilinglar, chunki pastda yozilgan raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Biz sizlarni chiroyli xush xabarlaringizni kutib qolamiz va bolamni bo'zlab turgan ona va buvisiga shu oilaga berilayotgan yana Allohni inomini qaytarishda o'zingizni qo'shishingizni tilab qolamiz. E'tiborlar uchun rahmat. Rahmat. Hozir qidiruvyapti. Demak, shu bittasini agar olsak, katta haqiqat o'qilamiz. Albatta, mehmon qilamiz. Albatta. Kelasizlar? Albatta kelamiz. Men juda ishonaman. Todasi TV adolat uchun kurashamiz. Biz ko'rganimizni gapiramiz.